ukamizning qanday ishlashi va nafas olish mexanizmlari sizga qiziq bo'lsa, ushbu video siz uchun. Darsimizni boshladik. Nafas olish sistemasi, 1-modul, 6-dars. Sizlar bilan Qurbonali Erkayev. Nafas olish a'zolari. Nafas olish a'zolariga burun bo'shlig'i, halqum, qildoq, traxeya, bronxlar va uni o'rab turuvchi pleura pardalari kiradi. Birinchisi burun bo'shlig'i. Burun bo'shlig'i tog'ay va suyak bilan ikkiga ajralgan teshik bilan boshlanadi. Burun bo'shlig'ining ichki qavati shilliq qavat, ya'ni shilliq modda bilan qoplangan bo'lib, bu yerda juda ham ko'plab shilliq ishlab chiqaruvchi bezlar bo'ladi va bu bezlar tomonidan chiqqan shilliq havoni avvalambor tozalab beradi. Ya'ni tashqi muhitdan kirayotgan havodagi chang, mikrob, zarrachalar burun bo'shlig'ining shilliq qavatida ushlab qolinadi va shu yerdagi shilliq bilan zararsizlantiriladi. Chunki shilliq tarkibida mikroblarning o'ldiruvchi fermentlar mavjud. Undan tashqari havoni ilitadi va namlab berish vazifasini bajaradi. Bundan tashqari burunning eng muhim vazifalaridan biri bu hid bilish vazifasidir. Mana ko'rib turganingizdek, burnimizning oldingi qismi tog'ay bilan ikkiga ajralgan, keyingi qismi esa suyak bilan ikkiga ajralgan bo'ladi. Qildoq. Qildoq o'zi bu halqumning davomi hisoblanadi. Halqum burun, og'iz va pastki halqumdan iborat bo'lsa, mana shu pastki halqumdan keyin qildoq boshlanadi. Qildoqning devori tog'ay va muskullardan tashkil topgan bo'ladi. Qildoqning o'rta qismida ovoz yorig'i, ovoz teshigi ko'rishimiz mumkin. Qildoqning ustki qismida esa qildoq usti tog'ayi mavjud. Bu qildoq usti tog'ayi oziq luqmasining qizil o'ngachga o'tib ketishini ta'minlaydi. Ya'niki, biz luqmani yutayotgan paytimizda mana shu qildoq usti tog'ayi qildoqning ustini berkitadi va oziq luqmasi qildoqning orqasidagi qizil o'ngachga o'tib ketadi. Mana ko'rishingiz mumkin, oziq luqmasi tushayotgan paytda qildoq usti tog'ayi qildoqning ustini berkitadi va oziq luqmasi qizil o'ngachga o'tib ketadi. Ya'ni qildoqqa tushmasdan qildoq usti tog'ayi demak oziqni qizil o'ngachga yo'naltirib berish vazifasini bajaradi. Ovoz paylari va ovoz. Ovoz paylari bizning qildoqning o'rta qismida joylashgan yorug' teshikcha bo'lib, gapirmay turgan paytimizda ovoz paylari ochiq holatda bo'ladi. Pichirlab, ya'ni past ovozda gapirganimizda yarim ochiq, baland ovozda gapirganimizda yopiq holatda bo'ladi. Ya'ni o'pkadan chiqayotgan havo qanchalik siqilib chiqsa, ya'ni ovoz paylari qancha tor bo'lib, havo siqilib chiqsa, bizning ovozimiz shunchalik darajada baland bo'ladi. Ovoz paylarining uzunligi erkaklar, ayollar va bolalarda jinsga nisbatan har xil bo'ladi. Masalan, erkaklarda ovoz paylari uzunroq, ayol va bolalarda kaltaroq bo'ladi. Lekin ovoz paylari ayollarda va bolalarda tez tebranadi. Sekundiga 80 martadan 10 ming martagacha ovoz paylarining tebranishini kuzatishimiz mumkin. O'pkadan chiqayotgan tovush quyidagi a'zolarda: og'iz bo'shlig'i, burun bo'shlig'i va qildoqda ma'noli nutqqa aylanadi. Masalan, o'zbek tilidagi h tovushi qildoqda ma'noli nutqqa aylanadi. Yoki bo'lmasa m, n, ng, ya'ni sonorlar bular burun bo'shlig'ida hosil bo'ladigan tovushlar hisoblanadi va ko'pchilik tovushlarimiz asosan og'iz bo'shlig'ida, og'izning oldingi, o'rta va keyingi bo'shliqlarida hosil bo'ladi. Ovoz hosil bo'lishida bundan tashqari bizning yuqorgi jag'imizdagi, peshonamizdagi va ponasimon va g'alvursimon suyakdagi qo'shimcha kovaklar ham ishtirok etadi. Mana shu kovaklar ovozning hosil bo'lishida muhim ahamiyatli bo'ladi. Traxeya va bronxlar, ya'ni qildoqning davomiy qismi traxeya bo'ladi. Traxeya bu o'sha qalqonsimon tog'aydan boshlanib, toki bronxgacha davom etadi. Traxeyaning devori 16 ta 20 ta yarim aylanmasimon tog'aylardan va paylardan tashkil topgan. Mana ko'rib turibsiz, 16 ta va 20 ta yarim aylanmasimon tog'ay traxeya devorini hosil qiladi. Sabab traxeyaning orqa qismida qizil o'ngach joylashgan. Biz oziq luqmasini yutayotgan paytimizda oziq luqmasi qizil o'ngachning o'lchamini kattalashtiradi. Natijada traxeya yarim aylanmasimon tog'aylari hisobiga kichrayib siqiladi. Ya'ni oziq luqmasining o'tishiga traxeya xalaqit bermaydi. Shuning uchun yarim aylanmasimon tog'aylardan tashkil topgan. Traxeyaning davomiy qismi ikkita bosh bronx ajraladi. Bu bronxlar yana ham maydalashib bronxlarga, bronxiolalarga va oxiri alveolar qopchalari bilan nihoyasiga yetadi. O'pka demak ko'krak qafasida joylashgan juft organ bo'lib, shakli konussimon shaklda bo'ladi. Chap o'pkamiz biroz kichikroq, chunki bu tomonda yurak joylashganligi uchun va ikkita bo'lakdan iborat. O'ng o'pkamiz esa uchta bo'lakdan tashkil topgan bo'ladi. O'pkalarning
tuzilish struktur birligi bu alveolalar hisoblanadi. O'pkalar ko'plab alveolalardan tashkil topgan. Alveolalarning devori bir qavat epitelidan iborat bo'ladi. Bu ikkala o'pkada umumiy 750 millionga yaqin alveola mavjud bo'lib, ularning umumiy yuza sathi 100 metr kvadratni tashkil qiladi. Mana ko'rib turibsiz, alveolalar qopchalari xuddi sharlarga o'xshaydi. Respirator bronxiola kelib, alveolar qopchalari bilan nihoyasiga yetadi. Ularning devori bir qavat epitelidan tashkil topgan. Atrofi esa juda ham ko'plab kapillar qon tomirlari bilan o'ralgan bo'lib, mana shu yerda gazlar almashinuvi ro'y beradi. O'pkalarni tashqi tomondan plevra pardasi o'rab turadi. Plevra pardasi ikki qavatdan tashkil topgan bo'lib, ichki visceral plevra bu o'pkani tashqi tomondan o'rab turadi. Tashqi ko'k rangda tasvirlangan plevra esa ko'krak qafasini ichki tomondan o'rab turadi. Ikkala plevra pardalarining o'rtasida hech narsa, ya'ni havo ham, suyuqlik ham bo'lmaydi, shunchaki bo'shliqdan tashkil topgan bo'ladi. Demak, plevra va o'pkaning tuzilishi tushunarli deb o'ylayman. Nafas olish harakatlari. Nafas olish jarayonida quyidagi 3 ta muskul: bo'yin, tashqi og'riqlar aro va diafragma muskullari qisqargan holatda bo'ladi. Bo'yin muskullari qisqarib, tashqi og'riqlar muskul qisqarib, ko'krak qafasini kengaytiradi. Diafragma muskuli esa qisqarib, pastga tushiriladi va qorinni pastga suradi. Va natijada ko'krak qafasi kengayish hisobiga o'pkaga havo kiradi. Bu paytda quyidagi ichki og'riqlar aro va qorin mushaklari bo'shashgan holatda bo'ladi. Endi nafas chiqarish jarayonida bu jarayonning aksi bo'lib, ichki og'riqlar aro va qorin mushaklari qisqaradi. Tashqi og'riqlar aro, bo'yin mushaklari, diafragma mushaklari esa bo'shashgan holatda bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda diafragmaning holati tasvirlangan. Nafas olish jarayonida diafragma pastga suriladi va natijada qorin mushaklari bo'shashib, qorin oldinga chiqadi. Nafas chiqarish jarayonida qorin mushaklari qisqarib, diafragmani yuqoriga gumbaz shaklida ko'taradi va o'pkani siqqanligi uchun o'pkadan havo chiqadi. Mana bu yerda diafragmaning ahamiyati tasvirlangan. Diafragma pastga tushganda bizda nafas olish jarayoni bo'ladi, ya'ni diafragma pastga tushib, o'pkani tortadi, ya'ni o'pkaga havo kiradi, o'zi esa qoringa suriladi. Nafas chiqarish jarayonida qorin mushaklari qisqarib, diafragmani yuqoriga ko'taradi. Gazlar almashinuvi. O'pkada gazlar almashinuvi. Demak, biz birinchi navbatda kirgan havoning tarkibini bilishimiz kerak bo'ladi. Azotning miqdori 79.3, kislorod 20.94, karbonat angidrid 0.3% tashkil etadi. Biz nafas olganimizda alveola bo'shlig'iga kirgan havo tarkibida kislorod ko'p bo'ladi. Qon tomir, ya'ni alveolani o'rab turuvchi kapillar tomirlarda esa karbonat angidrid ko'p bo'ladi. Demak, bu yerda diffuziya jarayoni ro'y beradi. Alveoladagi ko'p kislorod qonga o'tadi, ya'ni tomirlarga o'tadi. Qon tomirlaridagi ko'p miqdorda karbonat angidrid esa alveolaga o'tadi. Ikkalasi diffuziya usulida bosim ko'p joydan kam joyga o'tadi. Alveolada kislorodning bosimi ko'p edi, u qonga o'tdi. Qonda esa karbonat angidridning bosimi ko'p edi, u alveolaga o'tdi. Mana shuna qilib gazlar almashinuvi jarayoni ro'y beradi. Va natijada endi chiqayotgan paytda havoning tarkibi o'zgaradi. Azot biroz ortadi, 79.7%. Kislorod kamayadi, 16.3%. Karbonat angidrid 4% tashkil qiladi. Demak, alveolada mana shunaqa tartibda gazlar almashinuvi ro'y bersa, endi to'qimalarda qanday bo'ladi? To'qimalarda esa buning aksi. To'qimalarda tomirlarda kislorod ko'p bo'ladi, chunki qon bilan kislorod boryapti. To'qimada esa karbonat angidrid ko'p bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunaqa jarayon. To'qimada yig'ilib qolgan karbonat angidrid qonga o'tadi, qondagi kislorod esa to'qimaga o'tadi va mana shu usulda diffuziya usuli bilan gazlar almashinuvi jarayoni ro'y beradi. Nafas olishning boshqarish. Nafas olish qanday qilib boshqariladi? Nafas olish nerv va gumoral yo'llari bilan boshqariladi. Nerv markazlari ikkita. Bular ixtiyoriy markazlar va ixtiyorsiz markazlar. Ixtiyoriy markaz bu bosh miyamizning yarim sharlari, ixtiyorsiz markaz uzunchoq miya. Ya'ni bu nima degani? Masalan, ixtiyoriy ravishda biz nafas olishimizni to'xtatib turishimiz mumkin. Yoki yuza nafas olishimiz mumkin, yoki chuqur nafas olishimiz mumkin. Bu bizning bosh miya yarim sharlarimiz bilan bog'liq bo'ladi. Va bu chaqaloqlarda, hali yangi tug'ilgan bolalarda shakllanmagan bo'ladi. Inson hayoti davomida keyinchalik shakllanadi. Ixtiyorsiz markaz esa bu bizning uzunchoq miyamiz. Bu bizning tug'ilganimizdan to umrimizning oxirigacha ishlab turadigan markaz bo'ladi. Uzunchoq miya orqa miyaning ko'krak va bo'yin segmentlariga impuls berib, bizning qorg'alar mushaklarimiz, bo'yin mushaklarimiz va diafragma mushaklarimizni harakatga keltirib, nafas olishimizni ixtiyorsiz ravishda ta'minlaydi. Qaytarib o'taman. Uzunchoq miya orqa miyaning bo'yin va ko'krak segmentlariga impuls yuboradi. Bu impuls esa
Qovurğalar aro tashqi va ichki mushaklarni, diafragma mushaklarini va bo'yin mushaklarini harakatga keltirib, bizning nafas olish jarayonimizni ta'minlaydi. Endi nafas olishning gumoral boshqarilishi bor. Bu mexanizmda hech qanaqa gormonlar ishtirok etmaydi. Ya'ni boshqa tizimlardan farqli ravishda nafas olishning gumoral boshqarilishida bu karbonat angidridning miqdoriga bog'liq. Agar bizning tanamizda karbonat angidrid miqdori ko'payib ketadigan bo'lsa, buni aorta yoyi deymiz. Aortadagi va uyqu arteriyasidagi retseptorlar sezadi. Ya'ni tasavvur qiling, bizdan karbonat angidrid ko'payib ketdi dimxonada o'tirganimizda. Natijada uyqu arteriyasidagi va aorta yoyidagi retseptorlar qo'zg'aladi va bu retseptorlar nimani bildiradi? Qonda karbonat angidrid ko'payib ketganligini. Natijada bundan impuls hosil bo'lib, bu uzunchoq miyaga yetkaziladi. Uzunchoq miyadagi nafas olish markazi nafas olish jarayonini tezlashtiradi. Tez va chuqur-chuqur nafas olishni boshlaymiz. Nafas olish mana shunaqa nerv va gumoral yo'llari bilan boshqariladi. Video darsingiz sizlar uchun tushunarli va foydali bo'ldi degan umiddaman. Albatta, o'z fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.